Alaykum va rahmatulloh. 8 aprel kuni kelgan hoji ota, hoji onalarimiz, ziyoratchilarimiz bilan 3 kunlik Madinai Munavvara ziyoratlarini tugatib, bugun 11 mart oqshomida Makka Mukarramaga Canary Inn mehmonxonasiga yetib keldik. Alhamdulillahi robbil alamin. Inshaalloh hozir mehmonxonaga joylashib, bir necha soatlardan so'ng umra amallarini bajarish uchun hoji ota, hoji onalarimiz bilan birgalikda Haram sharifga yo'l olamiz inshaalloh. Ishchi jamoa, ishchi guruh juda ham chiroyli holatda hojilarimizni hurmatlarini joylariga qo'yib, juda go'zal holatlarda kutib olmoqdalar, alhamdulillah. Barakalarimiz, ustozlarimiz, hammalaridan Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin. Dadalarimiz va sekin mana kirib kelyapmiz. Ana hoji akamiz istiqbolda. Mashalloh. Siz mana bismillah. Ha. Mana alhamdulillah. Onalar. Mana xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Mana. Assalomu alaykum. Sizlar charchamasdan. Qani? Beravering suv bilan. Mana. Hoji muborak bo'lsin mana. Yaxshi etib vallahi mana. Olinglar. Shu quvalardan. Mana, Muhammad Yasir. Mana Muhammad Yasir, muborak bo'lsin. Mana o, muborak bo'lsin. Mana. Inshaalloh. Muborak bo'lsin. Xush kelibsizlar. Mana xush kelibsizlar, muborak bo'lsin. Mana alhamdulillah. Masalih muborak bo'lsin. Mashalloh mana. Hojilarimiz mana alhamdulillah. Mana. Xush kelibsizlar. Muhtar aka oldingizmi? Hoji onam, Alloh muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin mana, mashalloh. Olinglar mana ulardan, mana hoji onalar. Olinglar sizlar uchun mana. Oling. Oling hoji ona, mana, mana hoji ona. Mana mashalloh, mana. Olinglar hoji onalar, olinglar suhbatlardan, olinglar. Mana. Mana, mana suvdan ham oling. Mana. Hoji ona, mana muborak bo'lsin. Mana inshaalloh. Muborak bo'lsin. Olinglar, hoji aka. Olinglar. Birontasi bunaqa sumka yo'q ekan. Mana shu sumkasi chiqmadi. Birinchi, bu avtobus yuklarmi? Ha? Yomon. Ha, emas sizga. Rahmat. Boshqadan qarab chiqaveramiz. Hoji onam onni oldingizmi? Sovg'a oldingizmi? Berdimi? Vallaymi? Salomat bo'linglar. Chiqaveringlar oshxonaga, taomlanamiz. Esga chiqamiz uni. Mana Allohga hamd sanolar bo'lsin. Bag'dod guruhi Makka Mukarramaga yetib kelishib, amal qilishga kirishdi. La sharika lak. La sharika lak. Labbayk Allahumma labbayk. Labbayk Allahumma labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda Innal hamda van ni'mata van ni'mata laka val mulk laka val mulk la sharika lak. la sharika lak. Anas aka. Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mana hojilarimiz bilan inshaalloh Bobus salomlar, mana asta astalik bilan qadamlarimizni qo'yib kirib kelmoqdamiz inshaalloh. Allohim hammalarni go'zal holatda ko'rishligini nasib Dargohingda qabul ayla. Inshaalloh, bismillah. Asta kelaveringlar. Inshaalloh karim, mana hammalari go'zal holatda mana Baytullohni hovlisiga, haram hududiga kirib kelyapmiz inshaalloh. Sekin hamma men aytganim takrorlaydi. Allohim. Allohim. Bu sening. Bu sening. Va rasulingning haramidir. Bas menga. Bas menga. Go'shtimga. Go'shtimga. Qonimga. Qonimga. Terimga. Terimga. Suyagimga. Suyagimga. Jahannamni harom qilgin. Qayta tiriltiradigan kuningda. Azoblarga qo'ymagin. Hamma yerga qaragan holatda, chapga qaragan holatda kiradi. A? Baytullohga birinchi nazar saqlaymiz. Yuraveringlar. Lekin bismillah. Bismillah. Sekin pastga qarab kelyapmiz. Inshaalloh sekin menga qarab pastga qarab yuraveringlar. Haji, Tarik. Yalla Tarik. Mana alhamdulillah. Lekin kelyapmiz, qadamlar tashlab kelaveringlar. Yuryapmiz menga qarab, chapga qarab. Mana shu tarzda sekin yuraveringlar. Yo pastga qaranglar, yo chapga qarab yuringlar. Sekin pastga qarab kelyapmiz. Inshaalloh. Inshaalloh karim. Asta-asta kelyapmiz. Yuryapmiz inshaalloh. Kelaveringlar. Yo pastga yo chapga qarab yuringlar. Sekin yo pastga yo chapga qarab yuryapmiz. Nigohlarimizni sekin kelyapmiz asta-asta. Kelyapmiz. Asta-asta qadamlar tashlab yurib kelyapmiz. Azizlar, sekin kelaveringlar. Kelyapmiz. Inshaalloh, inshaalloh. Asta-asta yurib kelyapmiz. Yo chapga yo pastga. Yo chapga yo pastga. Mana shunday qaragan holatda. Alhamdulillah, ozgina qoldi. Ozgina qoldi inshaalloh. Inshaalloh. Alhamdulillah. Inshaalloh. Maşallah. Sekin kelyapmiz, kelyapmiz. Mana shu yerda. Rosa yaqinlashib qayerda ekan? Asla yuryapmiz sekin, menga qarab. Yo chapga yo pastga. Yuryapmiz sekin, kelyapmiz. Asta sekin kelyapmiz mana. Asta asta. Shu yerda to'xtaymiz. O'ngga burilamiz. Qarshimizda Baytulloh. Allohu akbar, Allohu akbar. La ilaha illalloh vallohu akbar. Allohu akbar va lillahil hamd. Allohga yetkazdirdi. Allohu akbar, Allohu akbar. Allohim yer yuzida qiladigan duolarimni ijobatini bergin Allohim. Yer yuzida qiladigan duolarimni ijobatini bergin Allohim. Yo Robbi, bu manzillarga qadamlarimni yetkazdirding. O'zingni baytingga shunchalik bu poy qadamlarim munosib bo'lmasa-da yetkazdirding Allohim. Yo Robbi, mehribonim. Qayta-qayta kelguvchilardan qilgin bu baytingni. Allohim. Allohim. Allohim Parvardigorim. Mashalloh. Ilohim, baytingdan bizlarni pok holatda onadan yangi tug'ilgan chaqaloqdek chiqishlikni nasib etgin Allohim. Yo Robbi, otalarimiz kelmadi, enalarimiz kelmadi Allohim. Bizlar yetib keldik Allohim. Parvardigor. Hoji. هيا قفل الجوال تحرك يلا. Tamam, hadi hacı. Tamam. Mana, bo'ldi. Tamam. Hacı tamam. يلا بسم الله يلا. Chapga yuramiz endi. Alhamdulillah, mana Baytullohga kirib kelyapmiz inshaalloh. Yuryapmiz. Alhamdulillah. Mana onalarimiz mana chiroyli holatda mana qadamlarim kirib kelishyapti. Alhamdulillah. Mashalloh mana. Allohim. Hammalarni go'zal holatda. Yuryapmiz, asta-asta yuryapmiz. Asta-asta yuryapmiz. Yuraveringlar. Bo'ldi. Biz mana alhamdulillah Baytulloh tavofini qilyapmiz alhamdulillah. Inshaalloh go'zal holatda mana alhamdulillah. Hammalari Alloh o'zi quvvatlantirib qo'ydi mana hammalari quvvatlangan holatda mashalloh. Mana alhamdulillah. Mana alhamdulillah. Mana Muhammad Yasir ham uyquni tavof qilyapti mashalloh. Mashalloh, mashalloh. Mashalloh, mashalloh. Allohim buyuk, Allohim ulug', Allohim qudratli, Allohim buyuk, mehribon zot Allohim. Mashalloh mana hoji dodalarimiz ham. Mashalloh. Rahmat. Allohim buyuk, Allohim mehribon mana. Hoji akamiz. Allohim. O hoji dodamiz mana. Yaqinlashib yo'q. Qolib ketmang. Alhamdulillah. Baravar yazsınlar kendine. Kerak olish kerak. İnşallah, inşallah. İnşallah, maşallah. Maşallah. Hammalari mana umra amaldan bajarishyapti. Orada dam olganda to'xtadik. So'g'irganimiz mana choy tarqatib o'zgartiramiz. Allah Safa Marvada mana say qilishni boshladi inshaalloh. Hojilarimiz mana hojilarimiz Chiqadimi? inshaalloh. Asta mana yetishyapti. Xudo xohlasa mana alhamdulillah. Allohim mana yuksak turaver hurmasini mazza qilishib say qilishyapti. Inshaalloh. Allohim rahmat qilsin. Inshaalloh, inshaalloh. Hojilarimiz mana arvachadagi hoji onalarimiz mana amallarni tugatishib, jamlanishib, quvonchdan to'la turishdi mana alhamdulillah. Amallarni eng chiroyli bajarishdi mana. Alloh o'zi madadkor. Hammalariga o'zi madadkor bo'lib, bitta chiroyli komanda bo'lishdi inshaalloh. Alloh mehribon, hammasini bezab qo'ydi mana. Mashalloh, mashalloh. Mana onalarimiz mana xursand, xudo xohlasa mana Allohning nuri ziyoda bo'lib, baytlarda nuri yuzlarda ziyoda bo'ldi inshaalloh mana. Hoji dodalarimiz inshaalloh amallarni ado etishdi. Rahmanir Rohim. Alhamdulillah robbil alamin. Azizlar, mana alhamdulillah hoji onalarimiz bilan hoji otalarimiz bilan amallarni to'la, umra amallarini to'la tugatib inshaalloh mana bomdod namoziga tayyorgarlik ko'rib turibmiz inshaalloh. Hozir azon chaqirishi bilan bomdod namozini o'qib, mehmonxonamizga qaytib, onalarimiz sochlarini qirqtirsa inshaalloh amal to'la yakun bo'lgan bo'ladi. Xudo xohlasa mana Muhammad Yasir ham sochini oldirishga tayyorgarlik ko'ryapti inshaalloh. Mana hammalari maza qilib zikrda, ibodatda bir qatorda egallashib oldi mana Baytullohda. Mana inshaalloh. Qarang, tashqarida Marvani yonida mana shu yerda joylashdik inshaalloh. Alloh sizlarga ham mana shunday chiroyli kunlarni, chiroyli amallarni jamoat bilan birgalikda jipislik bilan bajarishlikni Alloh nasib qilsin. Amin ya robbil alamin.